Uy, bu yangi kunni tabassum bilan qarshi oladigan joyimiz. Qaytishga shoshadigan maskanimiz. Uy, har qanday sho'xlik ham yoqimli tuyuladigan joy. Uy, doim sen bilan baham ko'rishga tayyor bo'lganlar maskani. Yoki har doim ham emas. Uy, hatto tashvishlar ham yoqimli bo'ladigan yerda. Uy, g'amxo'rlik bilan qurshalgan joy. U yerda doim shinam va juda mazali. Har bir uyda shirin.